farzandimni olib kelganimda bitta qabulini o'zida farzandimda juda ham kuchli reaksiya kirishtira olgan. O'shaning uchun men bu ayolni anonsini kuzatib boraman Instagramdan tarmog'idan ham. Farzandingizni lider bo'lishini xohlaysiz. Farzandingiz kelajakda o'z o'rniga ega bo'lishini, mard, jasur, boy, badavlat, kerakli inson bo'lishini xohlaysiz, lekin o'zingiz lanchlashgansiz. O'quvchilar ham xo'p bo'ladi, ustoz deb bitta aytganida, masalan, hamma aytganini qiladi bolalari ham, o'quvchilari ham, shogirdlari ham juda ham mehri baland o'zi. Telegramda ham, Instagramda ham hammasida kuzatib yuribman. Qachongacha bu ilon bilan sevishib yurmoqchisiz? Jang maydoniga barcha duduqlanishi bor bolalarni taklif qilaman. Hasanov Quvonchbek. Shifokorlar aytgan gapni bunga siqilish mumkin emas. Bunga stress bo'ldi, bo'ldingiz uje duduq. Bo'ldi duduq, bo'ldingiz. Ha, hojat parasmi? Ahmadxon. Mustafa 12 yoshli. Ismurod Azbek 13 yoshli. Ali. Jannat. Fatima 14 yoshda. Salom. Dard Ulug'bek 11 yoshda. Zuvon Yiqov. Hay, boy. Hozir ham nolimayman. Bundan battar bolalar bor. Bemalol masalan gapiradi, she'r aytsa ayta oladi, bog'chaga borib keladi, ovqatini yeya oladi, oyoq-qo'li but, aqli bor. Biror nima o'rgatsangiz ilib oladi, lekin sal nuqson bor. Duduqlanishi bor insonlar har kuni 3tadan yangi inson bilan muloqot qilish kerak. Sizni eshiting meni diqqat bilan baraka topkurlar. Duduqlanish 10 yildan beri, 15 yildan beri, 20 yildan beri siz bilan. Hozir bitta xotin oling, 10 yilda sizga 3ta bola tug'ib beradi. Agar hoz 8 gacha sanasam, shar yorilmasin, 500 so'mlik sharingizni shimingizga sotib qo'yasiz, uyingizga borib uni shimib, emib o'tirasiz. Can emas ey suyukli tomirlarning qoni vatan. Sen san bale bilganlara jonlari jononi vatan. Nahotki mana shunday ichida bilimga to'la, fikri aniq, maqsadiga ega bo'lgan o'g'il va qizlarimiz tutug'lanish bilan yillar davomida qolib ketishdi. Yine tuğulgan günün 26. yanvar. Benim tuğulgan günüm 7. yanvar. Tuğulgan günüm 20. aprel. Benim tuğulgan günüm 20. may. Benim tuğulgan günüm 2. oktyabr. Jizzax shahriga kelaman. Seminardan chiqyapsizmi opajon? Ha, seminardan chiqdim. Qanday bo'ldi seminarimiz? Seminar zo'r bo'ldi. Hamma narsaga qo'rqmas kerak ekan. Duh oldik. Mana o'g'lim, nevaram yaxshi o'qiyapti. Uy sharoitida ham qo'llay olasiz. Qo'llay olaman, Xudo xolasa qo'llayman. Hammaga ko'p narsalarni bilib oldik.